Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz yangi loyiha boshladik. Ancha payt tanaffusdan so'ng dam olish, dars o'tish, karantin deb biz ancha chalg'idik va video darslarimizni davom ettirishga qaror qildik. Bu safar sal boshqacharoq. Paul and Colin degan IELTS ekspertini common mistakes at IELTS, ya'ni IELTS'dagi eng ko'p takrorlanib turadigan, o'sha IELTS topshiruvchilari qiladigan xatolar kitobini tahlil qilamiz. O'zimiz bilganlarimizni qo'shamiz. Maksimal darajada sizga tushunarliroq tarzda yetkazishga harakat qilamiz. Bilib-bilmay xatolar qilsak, albatta to'g'rilashga yordam bering. Qani ketdik. Bugungi mavzuyimiz modal fe'llar, ya'ni ingliz tilidagi modal verbs mavzusi. Dastlab modal fe'llar haqida ozgina tushuncha beramiz va umumiy modal fe'llarni qoidalarini sizga ko'rsatamiz. Videoni pauza qilib ularni takrorlab olishga harakat qilasiz. Sababi chuqur yondashsak, chuqur kirib ketsak, modal fe'l bir oy o'tiladigan mavzu. O'shaning uchun umumiyroq yondashamiz, yuzakiroq yondashamiz, faqat xatolar bo'yicha gaplashamiz. Demak, modal fe'l nima? Modal fe'l o'zi Abror, senga ham qarab gapiraveraman, yana ham dars ham bo'ladi. Bizani video montajchimizga dars o'tishga harakat qilaman, sababi jonliroq chiqish uchun ozgina kamera oldida turib gapirish nisbatan noqulayroq va qiyinroq, o'shaning uchun dars ham birgalikda dars ham manfaatli bo'lib ketaveradi. Demak, modal fe'l o'zi nima? Modal fe'l bu fikrga qo'shimcha ma'no yuklovchi, ya'ni bir gap aytsangiz, men maktabga boraman degan gapni men maktabga borishim mumkin yoki borishim shart, bora olaman tarzda o'zgartiradigan yordamchi fe'llar, bular modal fe'llar sanaladi. Misol uchun ingliz tilida I go to school, men maktabga boraman. I can go to school, I must go to school, I should go to school, I have to go to school, I had to go to school, I could go to school. Xullas, modal fe'lni qo'ysangiz, ma'nolari o'zgarib ketaveradi. Quyidagi jadvalda siz umumiy modal fe'lni ma'nolari, umumiy modal fe'lni kelish o'rinlarini, kelish shakllarini, kelish qoidalarini ko'ra olasiz. Pauza qilib o'rganishga harakat qiling. Modal fe'lni ko'pchilik abituriyentlar, ko'pchilik o'sha IELTS topshiruvchilar bir xil xatolar qiladi. O'shani o'sha til eksperti Paul and Colin juda ham yaxshi tushunganidan bir necha xatolarni keltirib o'tgan. O'sha xatolarni bilishdan oldin biz modal fe'lni umumiy turini bilib olishimiz kerak. Modal fe'l ikki turga bo'linadi. Haqiqiy modal fe'l va yarim modal fe'l, ya'ni modal verbs and semi modal verbs, ya'ni yarim modal fe'llar asosan ikkita have to bilan need to, qolganlar bo'lsa haqiqiy modal fe'l. Hozir ro'yxatda ko'rganingizdek, endi haqiqiy modal fe'lda qanday xatolar bo'ladi? Haqiqiy modal fe'lda abror asosan xatolar, birinchi xato o'sha modal fe'ldan keyin biz har doim fe'l birinchi shaklini ishlatishimiz kerak, o'shani bilib olishimiz kerak. Misol uchun I can go to school, men maktabga bora olaman degan gapni yozishda, aytishda biz I can to go yoki I can going yoki I can went, I can gone, I can goes deb aytmasligimiz kerak. Faqat va faqat fe'lning birinchi shakli. Keyingi qoidamiz modal fe'l ega nechinchi shaxsda bo'lishdan qat'iy nazar o'zgarmaydi, har doim bir xil bo'ladi. Ya'ni o'sha he can't deb ayta olmaymiz. He can't play. Judayam qo'pol xato, he can yoki he can is playing deyoradi kimdir, unaqa emas, he can be playing. O'shaning uchun bilib olishimiz kerak, modal fe'ldan keyin hech qanday qo'shimcha qo'shilmaydi. O'zi uchinchi shaxs bo'ladimi, birinchi shaxs bo'ladimi, to'rtinchi shaxsmi, farqi yo'q. Endi bu albatta to'rtinchi shaxs yo'q, o'shaning uchun tushuninglar, har qanaqa shaxsda modal fe'l o'zi ishlatiladi. Keyingi qoidamiz asosan modal fe'l so'roq va bo'lishsiz shakllarini do yoki does, didsiz o'zi yasaydi. Ya'ni can I go out deyishimiz kerak yoki
Must I finish it? Ya'ni uni tugatishim kerakmi? Tashqari chiqsam maylimi? So'roq gap yasayapmiz. Bu so'roq gaplarni do I can yoki do I must deb turib, must'ni ham ishlatib, ham do'ni ham ishlatib, yoki did I must go out deb g'alati formulalar tuzmanglar. So'roq shaklini ham bo'lishsiz shaklini ham o'zi yasaydi. Bo'lishsiz shakli misol uchun I mustn't speak English during my Uzbek lesson yoki I mustn't speak in Uzbek during my English lesson deb turib ishlatishingiz mumkin. Albatta I don't must demasiz kerak yoki he doesn't must demasiz kerak. Har doim mustn't. Xo'p, keyingi qoidamiz albatta modal fe'l o'tgan zamonda ed qo'shimchasini qo'shib yoki boshqa fe'lga o'zgartirib yasamaymiz. Boshqa fe'llar yordamida yasaladi. Misol uchun he can play tennis. U tennis o'ynay oladi, ya'ni o'sha gap. He could play tennis deyishimiz kerak. Could modal fe'ldan foydalanishimiz kerak. Buni yaxshi bilasizlar. Qobiliyat hozirgi zamondagi, o'tgan zamondagi qobiliyatni ifodalash uchun he can't deya olmaymiz. Juda ham kulgili xato bo'ladi. Buni albatta siz to'g'ri tushunasiz. Keyingi xatoimiz albatta aytib o'tgan semi, ya'ni yarim modal fe'llar haqida, o'sha yarim modal fe'llar qanday bo'ladi? Yarim modal fe'llarda qanday xatolar bo'ladi? Asosan bilamiz, modal fe'ldan keyin fe'lni birinchisini ishlatishimiz kerak deb miyamizga quyib oldik. Endi semi modal fe'llar nisbatan boshqacharoq. Bu o'z navbatda aytib turibdiki, yarim modal fe'l o'zi oddiy fe'llarda ishlatiladi. Misol uchun he needs to go deyishimiz kerak. He need go deyolmaymiz. Bu yerda birinchi qoida modal fe'lga qo'shimcha qo'shiladi. Aynan mana shu need modal fe'liga, chunki bu yarim modal fe'l. He need to go deyolmaymiz. He needs to go deyishimiz kerak. Keyingi qoida he needs go deyolmaymiz. Nima deyishimiz kerak? He needs to go deyishimiz kerak. To har doim to bilan keladi. Keyin fe'lni birinchi shaklini ishlatasizlar. Have to ga keladigan bo'lsak, have to ham xuddi shunaqa. He has to go, he has go emas. Yoki he have to go deyolmaymiz. Shaxsga qarab, demak has ga o'zgarar ekan have to modal fe'li. Xo'p, keyingi qoidamiz ushbu ikkita modal fe'lda so'roq shaklida do yoki did yordamchi fe'llari kerak bo'ladi. Masalan, do you need to go? Sen borishing kerakmi? Biz ayta olmaymiz, need you to go deya olmaymiz, xuddi odatiy modal fe'lda. Yoki have you to go deya olmaymiz, do you have to go? Yoki does he need to go? Does he have to go? Xuddi shunday bo'lishsiz shakllarni ham do yoki did yoki does yordamchi fe'llari bilan yasaydi. Misol uchun I don't need to go, I didn't need to go, I don't have to go, I didn't have to go. Xullas do yoki diddan foydalanishimiz kerak ekan. Modal fe'llar IELTS uchun nimaga kerak? IELTSda yana qaysi holatda kerak? Yuqorida ko'rdik, yuqoridagi holatda kerak ekan, lekin boshqa holatlari ham bormi deb so'rasangiz, albatta ingliz tilida biza qilmasligimiz kerak bo'lgan bir nechta ishlar bor, bir nechta qoidalar bor. Shulardan biri absolutism, ya'ni mutloq yoki mutlaq yoki yaqqonlik desak bo'ladi. Aniqlik 100% ishonch bilan gapirish writingga to'g'ri kelmaydi. Misol uchun biz aytishimiz mumkin, agar biz birga harakat qilsak, maqsadlarimizga tezroq erishamiz desangiz, shunday gap yozmoqchisiz, tasavvur qiling, bunday gap balki yozishga to'g'ri kelmas. Hozir miyamga kelgan gap shu bo'ldi. Misol uchun if we try together we will achieve better results. Agar biz qattiq harakat qilsak, birga harakat qilsak, yaxshiroq natijalarga erishamiz deymiz. Shuni o'rniga, will o'rniga biza may, can, could, might shu kabi, demak, bo'lish ehtimolligini pasaytirib berishimiz kerak. Biz birga ishlasak, birga harakat qilsak, maqsadlarga erishishimiz mumkin. Erisha olamiz yoki erish ehtimolimiz oshadi deb gapirishimiz kerak. Hech kim bilmaydi,
bir harakat qilsangiz ham balki erishmay qolishingiz mumkin. Ularga to'g'ri fikrlagan bu absolutizmni qoralab yoki o'sha o'shandan qochishimiz kerakligi juda ham yaxshi qoida. Hech kim bilmaydi 100% bo'lishini, nimani, nima bo'lishini. O'shaning uchun juda ham yaxshi qoida. Keyingi qoidamiz bilamiz, ko'pchilik o'quvchilar, ingliz tili o'rganuvchilari ega kesim moslashuvida xatolarga yo'l qo'yadi. Misol uchun he plays tennis desek, u tennis o'ynaydi degan gapimizda hozirgi zamonda s qo'shimchasini oladi yoki he is playing tennis, u tennis o'ynayapti. Is olishimiz kerak birlikda yoki hozirgi zamon davomli zamon bo'lsa is olishimiz kerak. Agar deylik odatiy hozirgi zamon bo'lsa s qo'shimchasini olishimiz kerak degan mayda-chuyda qoidalar bor. O'sha qoidalarni chetga surib tashlash uchun bizga modal fe'lni qo'yishimiz kerak. Misol uchun he plays mas, he might play deb qo'ying. He will masalan he can play deb qo'yishingiz mumkin. Ozgina ma'nosini keltirib modal fe'llar ishlatib ketaversangiz, demak, ushbu ega va kesim moslashuvi, ya'ni subject verb agreement mavzusida siz xatolarga yo'l qo'ymaysiz. Bugungi mavzuimiz shular edi. Siz albatta bundan o'zingizga tegishli xulosalar chiqarasiz va bunday xatolarni qilmaysiz. Mabodo savollar bo'lsa, kommentlarda o'zingiz savollaringiz bering. Biz TikTok orqali sizga ushbu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Ko'rishguncha xayr. I'm drifting on it. So cold.